Hurmatli kuzatuvchilar, bugungi ish jarayonimizda sizlarga Labo mashinasiga bir chekkadan qilingan ishlar bilan tanishtirib o'taman. Bu mashinamizga birinchi bo'lmani koronalarni ustanovka qilib berganmiz. Chekkalarga germetikalari bilan ideal holatda suv o'tmasligi uchun qilganmiz. Yonlarini ko'rishingiz mumkin. Alikafondan qilib ichlariga pokaklarni qo'yib, issiqda va sovuqda saqlash uchun ideal holatda. Chekkalarda nejavikalarga bitta e'tibor berasizlar. Pastki qismiga kulish solgani, damkira solgani yashiklar qilib berganmiz va gabaritli chiroqlari bu tarafda. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, komfortda mana dugalarni qo'yib, nikellarni qo'yib, attrijatorlarnigacha qo'yib berganmiz, nur qaytaradi. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, ichki qismi ham alikafondan bo'lgan, mokriy rangda, tepalarga plafonlarni qo'yib, pastiga finisk taxtalarda ideal holatda qilib, burchaklarigacha polностью germetikalarni qilib berganmiz. Orqasiga esa bakini surib, bitta 65 talik metan balon qo'yib berganmiz. Metan balonimiz bilan bu mashinamiz xudo xolasa 250-300 kilometrgacha yuradi. Yon qismlariga esa mana eshiklarni ushlab turish uchun, yopilib ketmasligi uchun ilgaklarigacha qilib ideal holatda joylashtirib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga obuna bo'ling va telefon qiling, har xil xizmatlarimizdan foydalaning. Sizlarga chiroyli qilib skidkalar qilib beramiz.